Barchangizga assalomu alaykum do'stlar. 12-chi kanal siz bilan. So'nggi vaqtlarda Rossiya nashrlari orqali Xitoyning mazkur o'lkaga tahdid solib turgani haqidagi gaplar bolalamoqda. Odatda bu kabi muhokamalar Xitoy resurslari va arzon mahsulotlari mavzusidan boshlanib, jiddiy mavzular, misol uchun Rossiya Federatsiyasi hamda Xitoy Xalq Respublikasi o'rtasidagi ehtimoliy urush mavzusi bilan tugaydi. Ushbu ikki mamlakatni jang qilishga majbur qiladigan sabab Sibir hamda Uzoq Sharq emish. Bugungi kunda bir qator fuqarolar hamda blogerlar bu haqida tinmay gapirmoqdalar. Yaqin vaqtlardan boshlab esa mazkur masala bosma nashrlar hamda davlat kanallari orqali ham ko'tariladigan bo'ldi. Biz bugungi videorolik orqali sizga Xitoy tahdidi haqidagi ayrim savollarning javobini berib o'tishga qaror qildik. Vahima haqiqatdan jiddiy asoslarga egami? Ushbu savolning javobini videorolikni so'ngiga qadar tomosha qilib bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Umuman olganda, Rossiyaga Xitoy tomonidan tahdidlar bo'layotgani haqidagi shov-shuvlarning ko'tarilishiga ikkita sabab bor. Xitoy Xalq Respublikasining aholisi Rossiya Federatsiyasi aholisidan bir necha marta ko'proq. Ikki mamlakat iqtisodiyotidagi asosiy ko'rsatkichlar ham aynan mana shunday holatda. Potensiallar borasidagi bu kabi farq ko'plab savollarni paydo qilishi ham rost. Oqibatda insonlar orasida Xitoyning o'z ustunligidan foydalanib, qo'shni Rossiyaga ko'z tikishi mumkinligi haqidagi xavotirlar kelib chiqqanida tabiiy. Avvalo Uzoq Sharqni tez orada Xitoyliklar egallab olishlari haqidagi vahimaga diqqat qaratsak. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, 1997 yildan 2015 yilga qadar Rossiya Federatsiyasiga har yili davomida bir necha yuzdan 10 ming, 5 mingtagacha Xitoylik muhojir ko'chib kelgan. Rossiyaga mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlardan kelayotganlar soni esa har yili ba'zan 10, ba'zan esa 100 ming kishidan oshadi. Uzoq Sharq federal okrugiga oid 2012 yil qaydlariga diqqat qaratadigan bo'lsak, ularning soni bu yilda 6 million 293 ming kishiga teng bo'lgan. Bunday aholi ko'rsatkichlari fonida Xitoydan kelayotgan 10 ming, 5 ming kishilik muhojirlar oqimi haddan tashqari kam nisbatga ega bo'ladi. Bu shundoq ham aholisi kam bo'lgan Uzoq Sharqning 6dan 1 qismini tashkil qiladi. Muhojirlar oqimi kam bo'lgani sababli ham ularning Rossiyadagi tub aholiga bo'lgan nisbati hamisha o'rtacha bo'lib kelgan. 2002 yilda bu ko'rsatkichlar 34500 kishini tashkil qilgan bo'lsa, 2010 yilda 28900 kishiga yetgan. Xitoyliklar Uzoq Sharq federal okrugida yashaydigan odamlarning 0,2% ni tashkil qiladilar. Shu sababli ham ularni mazkur hududda yashovchi etnik jihatdan katta guruhlar sirasiga kiritish mumkin emas. Endi esa quyidagi millat vakillarining ko'rsatkichlariga diqqat qilib ko'ring. Bu yerda yashovchi aholi orasida ruslar 78,8%, yoqutlar 7,5% yoki ukrainlar 2,6%, koreyslar 0,9%, tatarlar 0,7%ni tashkil qilishadi. Ularning barchasini umumiy ko'rinishga keltiradigan bo'lsak, bu 2010 yil ma'lumotlariga ko'ra, Uzoq Sharq federal okrugida yashovchi aholining 90,5%iga to'g'ri keladi. Ammo hech kim ukrainlar yoki koreyslarning mazkur hududni egallab olayotganlardan aslo xavotirga tushmaydi. Shunisi ham qiziqki, Xitoyliklar Rossiyaga ko'chib kelayotgan boshqa millat vakillari orasida katta ko'rsatkichlarga ega emas. Keling, buni 2010 yil misolida ko'rib chiqamiz. Bu yili Rossiyaga 0,183% armanlar, 0,14% tojiklar, 0,2% o'zbeklar ko'chib kelishgan. Ular orasidagi xitoyliklar soni esa butun mamlakat aholisining 0,2%ni tashkil qiladi xolos. Endi esa taqqoslab ko'ring. 2015 yil ma'lumotlariga ko'ra, Amerikada yashovchi xitoyliklar soni aholining 1,26%ni tashkil qilgan. Bu AQShda 4 million xitoylik yashaydi degan gap. Shuni ham ta'kidlash joizki, Kaliforniya hududida joylashgan xitoyliklar soni aholining 3,6%iga to'g'ri keladi. Bu mamlakat ko'rsatkichlardan 3 karra kattaroqdir. Bundan tashqari, Rossiyani xitoylik muhojirlar soniga ko'ra yetakchi mamlakatlar qatoriga kiritib bo'lmaydi. Bu kabi davlatlar qatorida Tailandni ko'rish mumkin. O'lka aholisining 14% xitoyliklardir. Malayziyada ular 24%, Singapurda esa 78% tashkil qilishadi.
Bunga sabab bo'lgan birlamchi omil esa mazkur mamlakatlarning mo'tadil iqlim sharoitlariga ega ekanligi hisoblanadi. Bu narsa xitoyliklarni qadimdan o'ziga jalb qilib kelgan. Navbatdagi afsona har yili borgan sari ko'proq xitoyliklarning Rossiya Federatsiyasi hududiga kirib kelayotganlari bilan bog'liq. Ushbu vahimaning ishonarsiz tomoni shundaki, bu borada aniq raqamlar mavjud emas. Keling, masalaga aniqlik kiritish uchun xitoyliklarning Rossiyaga bir yil davomida kirib kelishlari borasidagi raqamlarni ko'rib chiqamiz. Statistik ma'lumotlarga nazar tashlaydigan bo'lsak, 2 yil vaqt ichida Rossiyaga kirib kelgan xitoyliklar soni Rossiya Federatsiyasidan chiqib ketgan Xitoy fuqarolari soniga deyarli teng bo'lgan. O'lkada qolgan muhojirlar soni ko'proq bo'lsa ham, ushbu nisbat sezilarli darajada bo'lmagan. 2010-yildan keyin Xitoydan kirib kelgan fuqarolar soni chiqib ketganlari soniga tenglashib boravergan. Balki bu narsa fuqarolarni ro'yxatdan o'tkazish jarayonining murakkablashishi, Rossiya va Xitoy o'rtasidagi iqtisodiy aloqalar bilan bog'liqdir. Zotan buning oqibatida chegaralar aro harakatlar kuchayib boryapti. Bugungi kunda internet olamida atayin vahima ko'tarayotganlar, xitoyliklarning Sibir hududlarini egallab olish istagi haqida jar solayotganlar haddan tashqari ko'p. Bunga sabab bo'ladigan narsa Xitoydagi aholi sonining ko'pligi, ularning yashashlari uchun joy qolmayotgani emish. Rossiyaning Sibir hududi esa ular uchun o'ziga xos qutqaruv maskani bo'lib, tez orada Xitoy bu yerlarni bosib olar va buning uchun kerak bo'lsa harbiy qudratidan foydalanar ekan. Ammo birinchidan, xitoyliklarda Rossiya hududiga ko'chib kirmaslik uchun sabablar haddan tashqari ko'p. Ularning asosiylaridan biri Xitoyning o'zida aholining hududiy jihatdan noto'g'ri taqsimlanganidir. Aholi zichligi xaritalarda aksariyat fuqarolar kuchli darajada urbanizatsiyalashgan tumanlar, asosan sharqiy qirg'oqlarda yashashlarini ko'rish mumkin. Qirg'oq qanchalar uzoqlashib borgan bo'lsa, aholi ham shunchalar kamaygan. G'arbiy chegaralarda esa odamlar haddan tashqari kam. Har bir kvadrat kilometrga 50 ta odam to'g'ri keladi. Ushbu mamlakat odamlari bo'sh hududlarni to'g'ri o'zlashtirishlari uchun yo'q deganda 3 ta sabab bor. Birinchidan, katta va foydali resurslar Xitoyning o'zida ham yetarlicha. Ikkinchidan, Xitoyning aholi kam yashaydigan g'arbiy hududlardagi muammolar hal qilinsa, barchasi o'z o'rniga tushib ketishi tayin. Uchinchidan esa, Xitoy nafaqat Rossiya, balki O'rta Osiyo, Mo'g'uliston hamda Hindistonga ham geosiyosiy jihatdan ta'sir ko'rsatishga harakat qilib kelmoqda. Shu sababli ham uning qarshisida yechim topishi kerak bo'lgan katta muammolar turibdi. Ularning eng muhimi va birinchisi o'z hududida aholi zichligini tartibga keltirish, odamlarni aholi kam bo'lgan joylarga ko'chirish sanaladi. Ammo ushbu muammo Xitoy uchun Rossiyadagidek keskin masala emas. Rossiya Federatsiyasi ham o'z fuqarolarini aholi zich bo'lgan joylardan olib, o'zlashtirish darajasi past bo'lgan hududlarga ko'chirish umidida. Mana shu yerda mantiqan haqli savol paydo bo'ladi. Agar Xitoy tomonidan hech qanday tahdid yoki xavf bo'lmasa, nima uchun ayrim bloger va jurnalistlar bu haqida tinmay bong urmoqdilar? Bu boradagi faollikning asosiy sababi shundaki, 21. asr boshlarida o'rnatilgan Rossiya va Xitoy o'rtasidagi do'stona aloqalar Amerika, shuningdek barcha g'arbiy mamlakatlar uchun ma'lum strategik xavf namunasi hisoblanadi. Rossiyaning harbiy zaxirasi va texnologik potensiali Xitoyning iqtisodiy imkoniyatlari bilan birga buning uchun imkon beradi. Ular kuchli harbiy blok, Yevroosiyo nomli siyosiy va iqtisodiy markazni tashkil qilishlari ham mumkin. Bu esa Yevropa ittifoqiga munosib raqib bo'la oladi. Aynan shuning uchun ham G'arb mamlakatlari Rossiya va Xitoy o'rtasidagi aloqalarni imkon qadar sovuqlashtirish uchun turli afsonalar o'ylab chiqarishmoqda. O'zingiz fikr qilib ko'ring. Ayni vaqtda AQShning asosiy geosiyosiy raqiblari qaysi mamlakatlar hisoblanadi? Albatta, Rossiya Federatsiyasi hamda Xitoy Xalq Respublikalari. Bu o'rinda Yevropa ittifoqini inobatga olmaymiz. Sababi ayni vaqtda butun Yevropa birlashgan holatida ham AQShga katta xavf tug'dira olmaydi. Mana shu faktlardan kelib chiqadigan bo'lsak, ayni vaqtda AQShning tashqi siyosatdagi asosiy vazifasi yoki Rossiya yoki Xitoyni zaiflashtirish hisoblanadi. Agar ushbu harakatlar ikki tomonlama natija bersa, undan ham yaxshi. Xitoy va Rossiya o'rtasida urush kelib chiqadigan bo'lsa, AQSh uchun bundan yaxshisi yo'q. Amerika urush mamlakatlarining tinkasini quritishi ikki mamlakat uchun ham foydasiz bo'lishini yaxshi biladi.
ko'pchilik uchun Rus-Xitoy urushi mukammal maqsadga aylanadi. Har ikki tomon ham zaiflashadi, barchasi ular istagandek tus oladi. Uzoq vaqt davomida nochorlik barchani qiynaydi. Xitoy iqtisodiyoti vayron bo'ladi. Rus xalqining irodasi bukilib qoladi. Buni Pekin ham, Moskva ham juda yaxshi tushunadi. Shu sababli ham Washington ayni vaqtda Rossiya hamda Xitoy aholisini bir-biriga qarshi qayrash uchun bor kuchini sarf qilmoqda. Bu ish Xitoyda qanchalar yaxshi samara bera olayotgani ma'lum emas, ammo Rossiya Federatsiyasida AQShning orzulari ma'lum ma'noda ro'yobga chiqmoqda. Buning oqibatida esa Xitoyning Rossiyaga tahdid solib turgani haqidagi dahshatli videoroliklar paydo bo'lyapti. Ko'plab ommaviy axborot vositalarida Xitoyning Rossiyaga hujum qilishi ehtimoli haqida yozishyapti. Ha, nima ham derdim. Buning ehtimoli 90-100% ga to'g'ri keladi. Asosiy savol hujumning qachon bo'lishiga bog'liq. Bu yerdagi bosh masala Xitoyning hujum qilishida emas. Bunday savolga o'rin yo'q, allaqachon o'rin qolmagan ham. Obdon o'ylab chiqilgan Xitoy hujumi haqidagi gaplar ayni vaqtda uzoq sharq rivojlanishidagi asosiy muammolarga ko'z yumish uchun asos bo'la olmaydi. 1991-yildan keyingi 25 yillik vaqt ichida mazkur hudud aholisining 4dan 1 qismidan ayrilgan. Bu aholi vakillari Rossiyaning g'arbiy tomonlariga ko'chib ketishlari tufayli sodir bo'lmoqda. Hududning mamlakat markazidan haddan tashqari uzoq ekanligi, keskin iqlim sharoitlari, hali yaxshi rivojlanib ulgurmagan infratuzilma bu boradagi asosiy rolni o'ynamoqda. Shuni ham ta'kidlash kerakki, uzoq sharqdagi iqtisodiy vaziyat barqaror bo'lsa ham, hududdagi yalpi ichki mahsulot ko'rsatkichlari Rossiyaning umumiy yalpi ichki mahsulot natijalaridan anchagina pastroq. Agar mazkur tendensiyalar shu holatda saqlanib qoladigan bo'lsa, oradan 30-40 yil vaqt o'tmay turib, uzoq sharq hududi Xitoyning immigratsion hujumisiz ham bo'shab qolishi tayin. Uning kelajakdagi rivojlanish jarayoni uchun juda katta kuch sarf etilishi kerak. Uzoq sharqni rivojlantirish jarayoni mamlakat rahbariyatining asosiy vazifalaridan biriga aylanishi lozim. Uzoq sharq haqidagi qonunlar kuchga kirdi. Vladivostok qismida xalqaro tadbirlar o'tkazildi va hokazo. Ammo shunga qaramay, hukumat ushbu muammoning qanchalar keskin ekanligi haqida obdon o'ylab ko'rishi lozim. Buning uchun esa Xitoyning ehtimoliy hujumi haqidagi gap-so'zlarni bir chetga surib qo'ygancha, real muammolarga diqqat qaratish kerak bo'ladi menimcha. Do'stlar, videorolik haqidagi fikrlaringizni izohlar orqali yozib qoldirishni unutmang. Hech qachon ijtimoiy tarmoqlarda tarqatilayotgan shov-shuvlarga e'tibor bermang. Hamisha rivojlanish haqida o'ylang. Keyingi videoroliklar orqali ko'rishguncha, omonlik tilaymiz.